Аллергический dermatit bo'ladimi, розацеа, купероз, hamma yuzga tushadi. Zo'r умывалка. Endi bu ikki, bu мазь im yangi aytgan. Это волшебный мазь. Haqiqatda shunday, mani bolam Mustafa shunday deb qo'yibdi buni. Shunday desa, любой narsada волшебный мазь ingiz qonidak keladi. Mashalloh. Haqiqatda shunday zo'r narsa. Yuzingizdagi shu g'ijishlar, qizarishlar, dermatit, hammasini tinchlantiradi. Endi biza bu narsaga o'rganib qolmasligimiz kerak. Привыкание baribir yaxshi emas, o'rganish. Значит, ishlatamiz. Bir kun buni surtamiz, bir kun krem. Krem ajillaringiz ham zo'r. Yuzni osilishini, yuzni sinishini ham zo'r. Shuning uchun qurib qolgan yuz tez osilib ketadi, tez qorib ketadi. То есть проблемный immunitet tushgan yuz. Shuning uchun biza двойной ishlashimiz kerak. Хорошо, yuzda. Bir kun kechasini buni, bir kun buni surtasiz. Bu ham kechasini. Ikkisi ham kechasini. Ko'chaga ни в коем случае mumkin emas bularni surtib chiqish. Bu har kun kechasini yuviladi. Bo'ldi, gündüz yuvmaysiz. Kechasini. Yuvishingiz bilan surtasiz.